Ketalik, O'zbekistonda o'zi ikkita bor. Bittasi manda, bittasi Karinada. Aslam jigarim, endi 25 20 25 ni legenda qilaylik. Qiluza. 20. Voy, Sirdarinskiy. Qabristonskiy bor. Hozir material tugatishim. Nima? Tugatish qiyin bo'lyapti. Mana shuni kuchaytirib tashlang. O'ynash. Qaysi kiryapti? Birorta чисто qilib qo'ying. Birorta. Mana shu. U geylangidan ha? Manikidan. Mani ana. Skrilkam. Краска tugadi. Uni ko'taradi. O'tgan holda akemi bor. Bo'ladigan. Endichi? O'zim topingda garmanakan. Mana. Ha, sariq akem bordi. Ford Ultimate'ga ikki xil bo'ladigan. Goldmi? Ha, o'shanda. U ham birda ko'tarilgan. Pastroda anavi akang bor-ku, пиратский. Ha. Yo'q, mana shu. Bu Galilmi, bu nima bu? Yo'q, buni qildik. Yo'q. Yo'q, akim. Bu pastda u old. Mana u-ku, to'g'rimi? Bila, men sizlardan yaxshi bilaman. 1,5 yildan beri o'ynayman. Краска yetmay qolsa, iltimos. Yetmasga. Bas ketmayapti. Unda похуй, uni qilib yuborasizlar endi. 7 bo'ldi. 208 ming yuz jalab. 8100 oching краска ga. Bila, 8100. Qayerdan olinadi u? Kardinal? Давно oldim. Yo, ochib bo'ldingiz. Qayerda bu? 5 tadan 10 10 nechiga. 8100 yil olayim. Mana qo'y. Краска sotib oldingiz. Yana olaman. 1 2. Zo'r. 200 ta. 200 so'm. 100 dollar. Endi bu akim kardinal. Qanday to'f olaman endi, mana bu jalabni o'zgarib ham ketgandir. Ha, mana vrachga. Bo'ldi. Nima olganlar? O'laman uka. Nima olganlaringizni tushuntirib. Ya, naryoqdan boshlayingda, primus. Ya to'xta, man nimadir kiyim qidirib turgandim. Bu kiyim kiydiringiz. Hozirgi brigadga ham bitta kiyib ko'ray, qani brigadga? Tepadan. O'sha bir xil. Ha, tepadami? Yo'q, pastda edi. Orqasi logotip yo'qda. Rus logotip yo'q ekanda. Necha kiyimlar, shunaqa botinkasi bormi oyoqda? Mana, mana. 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 O! Aslam o'ynaganda. O! Oxirgi vaqtlar o'ynaganim mana. Shunga open case bo'lganda. Kaskanimizdagi mifik sanab. Tush, o'laman. Qachon o'ynayman mana shu kiyimni? Chat topinglarchi. Hikmat esimga tushib ketdi. Dinozavr davrlarda. Dinozavr emas, уже 20 24 edi. 24 o'sha oxirgi o'ynagan vaqtlarimda. Keyin розыгрыш bo'ladi. 1000 dollar edi o'sha payt shunaqa. Ustiga brigadga tam bitta ninja pul bo'lsa bo'ldi. PP olding. Nima u PP? Qanaqa PP? Populyar. 23 20. Populyarность nima? Yo'q deb ot. Uy uchun battle o'ynaydi. Uy uchun battle. Undan ko'ra uyni quray, nima qilasiz? Uy uchun battle o'ynab. Qani nechta bo'ldi bizni подписчик? Нахуй подписка bosmayapsizlar? Kardinal Erpirani. Man. Yo'q, Бля, hozir так, bunday qilaylik. Mana bu populyarсini qarang aslan. 166 million. Bo'lingan. Maniki 200 million. Sizniki 200 millionmi? Nechada turasiz topda? Topda kirmaydi. 500 Bitta, 7 ta RP berishimiz kerak ekan. Kardinal? Dunyodagi. Kardinal jigarim 7 ta RP. 15. Topga kirasizlar ekan. 215. Kirasiz. 100%. 200 million bo'lgan bo'lsa, topda turasiz. Populyarsi bo'yicha. 215 da top 100 taliga chiqmaydi. Endi baribir topda, top 500 talik bo'ladi. Baribir top degani 500 taliga kirdi. Yettita RP, yettita RP. Yettita. Buni bittasi хотя бы sportkarini обзор qilib bering. Qaysi sportkar? Nechta borligini sanab chiqing. Tushunasizmi? Bu nima, bu nima moshilla berdi? Shuni qarang. Nima pusht? Yo'q, bu Pushti lambo. pushti rangi yo'q edi-ku buni. Bor. Bu o'sha qimmatidan. Yo, oldin yo'q. Jetonga olin, 6 ta jetonga olinadigan deb bo'lgan o'sha. Man sarig'ini ko'rganman-da buni. Ana sarig'i. Pushtisi 3 ta jetonli edi. Yo'q, 6 ta bu. Shu cho'lli. Nima Nima bu? qilmadim. Bu shedevr bu ham. Bu ham 6 taga olinadi. Nima bu? Aston Martinmi bu? Shunaqa bo'lishi kerak. Bentley. Full deb bo'lmasa. Jalab, men mashinada oldin ko'rsam qo'rqib ketardim. Bile, faqat arablarda bo'lardi. Mani ham akkauntimda bo'lgan o'sha paytlar. Yo'q, e? Ana 1 level, 2 level, 3 level. Manda 3 Zanjirlar, bo'lganda. zanjirlar chiqib turadi-ku. Bile, shunaqa qo'rqitadi odamni. Payt 20 midi, 21 midi? Shunaqa. 20, 20, 20 edi. Mana qarang, haligacha qo'rqinchli edi. Bir tishlari bormi? Arablar kelgandek bilinadi. Qolganiga o'ting, pastdagi dachalarga. Hozir men bunga yo'q ha, ano. Ya, bu chiqmagan hali, hali chiqmagan. Pickup. Mana shu yerda bor. Mana shunga Cybertruckmi? Ikkita bor ha. Ikkita truck bormi? Truck ham full ochilganda tezda. Qorasi bormidi? Bu qachon qo'shiladi? Men o'ynarmidim bu vaqtda. 2 Ha, 5 yil yil Tesla bor. Kelgan, o'shanda kelganda bular ham olinishi kerak. Bular ham UAZmi? Yo'q. Sanukda bo'ladi-yu, Mirado. Mirado. Ha. Keldi. Jallab, bu nima bu? Boyovga Hozir oldik. bu? Nima moshin bu? Transformer. Uchtaligi bilan nechtaligi? Transformermi? Bu uchtaligi. Koenigsegg fucking. Bular ебать дохуя тачка. Mana shu mashinalarni o'ziga ketgan pulga bitta mashin beradi, ha? O'zbekistonda bittada. Mana-ku, chiroyli Volkswagen jalab. Mana shuni taqib yuringlar. Nima ochmayapti? Mana tez. Birinchi McLaren chiqqanda, ha? Necha sportkar kelgan bo'lsa hammasi olingan, bilaman. Yo'q, e. Bilaman, hammasi. Bitta ham qolib ketdi. Mana bu bor edi, пиздец prям chiroyli edi. Haligacha пиздата ekan-ku. Qorasi ham chiroyli. Yo'q, men tushunmayman-da, nimaga kerak mana shu narsa? Mana, например, oldi deylik, Lamboni oldi. Keyingisi nima kerak olib? Rangi boshqacha Titel bo'lishi. qiladi, mana o'tinglar mana. Просто kayf qilib. Endi Mana titelga kiringda. Mana nima mana u? Qanaqa mana bu orqa fonga qo'yib bo'lmaydi. Uchta. Uchta qo'ysa bo'ladi. Mayli, uchta olsin. Uchta qo'ysin, a? Mana bu yerga 6 ta qo'ysa bo'ladi, to'g'rimi? Bu akkauntda 40 ta superkar borda. Qayerga yoki anavi qilaylik. Boshiga Men berilganimda anavi qilib chiqaylik. Rasmchalarni qo'yib chiqaylik. 120 tadan o'tdi. Hozir 7 ta oldingmi, то есть 7 ta olgan bo'lsangiz 127 talar bo'ladi o'sha sportga. Uyi. Shu qizlar ko'p. Qizlar bilan o'ynar ekan. Yo'q. Nurdana. Uyi. Qizlar personaj nima birdansiga bilinadi. Nima носки kiygan oyog'iga? 11 da nima? Hozir qizlar qattiq. Hozir qizlar qattiqmi yoki Yo'q, слишком faqat bot yugurib keladi Yo'q, odamga? qattiq bo'lgan bor shunaqalar. Qizlar. Да. Yomon o'ynaydi. Streamerlar Ertaga emas. bir qiziq PUBG'dan, ertaga bir qiziq PUBG'dan stream yondirib kirsam, bitta qiz kirib 3 kun qilib tashlaydi. Shuncha vaqt yiqqan narsam nol bo'ladi. Mana bu nima? She'r turibdimi yerda? Siz ana titelini ko'rsating. Titelini. To'xta, man ana ularga qiziqdim hozir mana buni ko'rib. Компаньон, qanaqa компаньон? Vertolyot keldi qizlardan. Yo'q. Prime kim u Prime? Prime degan tashladimi? Ani qayerdan ko'riladi? Mana shu. Nima? Prime Sevdar. Qo'l ekan. Bira, endi hamma mana shunaqa brigadga kelib yuribdimi? Bich qilib brigadga ham. Iklanlar bormi hali? Vertolyot nechi pul turadi? 5000. 5000? 40 dollar ekanda. Mana man o'tgan kuni kimnidir akkauntiga kirganimdan u chiroyli sochchalar qo'shilganda qani. Мифический. Manda mana shu bor edi. Mana bu bilan birga kelganda bu. MK bilan. U Ultimate u. U Ultimate bilan kelgan. Manda mana shu bor edi, yo'q, adashibman. Fuchchollab muncha chiroyli mana bu. Yo'q, mana bu yerda вообще chiroylisi. Prям ko'm-ko'k, qip-qizil sochchalar bor agar bo'lsa agar. Yo'q. Bor. Boyagi ko'k. Mifikmi ular yoki? Да, мифик. Mana. Mana bunisi zo'r. Muncha xunuk, nima zo'r buni? Mana bunisi вообще chiroyli. Mana. Ey, Yo, buni o'zi kiyimi bor-da. Kuska nima qilgan? Mana shu. Mana bu chiroyli nima? Zalya freeni ko'rsatib, qorong'ichilikda. Yo'q, qaysi chiroyli, shumi? Yo'q, mana bu chiroyli. Mana sariq chiroyli. Yo'q, sariq emas. Boyagi oq to'p faqat. Необычный. Shumi? Yo'q, to'xtang. Bular ko'z yumib. Jumon bo'lib yotibdi. Yana ikkitali bor edi. Uzun sochli qani o'sha? Yo'q, bular emas. Turibdi. Vuy, bular mana zo'r ekan-ku mana bu soch. Animeshnikmi? Ey. Mana chiroylisi. Anime sifatida buni qarang. Zombi. Yoki mana bumi? Nima tugamayapti? Даже galon bor hali mifik tugagani yo'q. Ey, бля. Mana bular ham zo'r lekin Godzilla. Bilaman. Viktor qilib qo'yim kelyapti jala. Personajni qanday o'zgartiradi? Viktorga qo'yib beringlar. Ani bosayman. Sizga. Uchala даже Viktorda mana bu kiyim bor edi, бля. Bo'ldi ana, идеальный bo'ldi. Qo'liga ham bir nima ushlatib qo'ysak DP bo'ladi. beriladi. DP? Chiroyli turadi. Ha, nima bu? DBS. DBS nima xona turibdi? DP qayerdan topilardi? DP jarlab. Daka. Ya, daka deydi. Daka. Daka. Ya, narsa. Pastda shuni pastda. O'chirib qo'ying. O'chirib qo'ying. Mana oddiymi? Kuydi shuncha UC. Mana shuncha yuziga jala Viktor oldi. Mana bu DP 11-sezon chiqqan. Qaytdi O'zi keyin. qanaqa bo'ldi? Типа RP chiqdi. Hozir bilasizmi? Qaysi joyda оружия lar qaytgan? Mana bu oldiy оружия lar bor. Mana оружия lar. 2 4 ta anaqa qizil kristal, 5 ta. Bular mani eng yaxshi ko'rgan berigim Man nima 5 ta ko'tarib kristal. yuribdi? 5 ta kristal. U 2000 UC'da. Mana shu yerda hammasi xuddi. Bular man pizza yaxshi ko'rardim buni. Нахуй bunaqa qilib tashladi. Hammasi bor. Бля. Nonchami? Mana bu o'zichi, mana bu o'zi. Shu bo'ldi mana shu. Ha, Bu Страшный bo'ldi. nimaga buni qaytardi? Тем более 2000 UC'ga tushadi. Да. Nima bu говно? Bu nima? Оружие ni chiroyli qiladi bu. Bilmadim. Shuning uchun ham partidan eski odamlar ketib qolyapti. Nima ko'rdim? Qani bu joyga qanday kirardi? 111 ta ekan bular. Men 1000 qanchadir ham ko'rib yuboribman jalab. Qancha? Qancha bo'ldi подписчик? Bular нахуй qilmayapsizlar, нахуй qilmayapsizlar sizlar 10 mingta, 10 mingta qilinglar, chiroyli sonlar bo'lsin, like ni ham bosmayapsizlar. iPad zaryadkasi orqaga kirib ketib degan o'chib qoladi. Aslam aka 1000 marta yozdim, superkar bering. 10 mingta qilmalaring подписчик, 10 mingta qilsalaring superkar berardim. Qanday ishlatib oldi shuncha yuzingni? Amalla degan, bir amalla degan. 2 soatda. Aslam jigarim yuzib tashlab Vaqt вообще ana sekin o'tdimi, sezdingizmi? Biza stream qilsa unaqa sekin o'tmaydi. Stream qilaman bir baqirib, baqirib 4 soat qanday o'tib ketganini bilmayman. Hozir 2 soat бля umrimdagi eng мучительный vaqtlar o'tgandek bo'ldi. Temur uyqu kelyapti, charchagan. Streamni yondirib uxlab yuboraylik mana shu yerda. Uxlang. Ertalab turib, bolalar, yusinglarni beraymi sizlarga? Beramiz hammasi yusini. Boshqa variantimiz yo'q. Yoki Telegram kanalda beraylik buni ham. RP tashing. Бля, nima qilsak bo'ladi? Shuni bitta rasm olamiz, 5 ta nikka ham bir bor aka berib yuboramiz. Бля. Yo, bunday o'tirib, короче, man chatdan hozir 1 2 3 4 5 6 7 dan ID tashlayman. Yo, shu ikkinchi kurs olaman. Подписка berishni nima? 10 mingta bo'lmaydimikan? Подписка tashlaganda o'zi bular. Подписка ham bosinglar, хотя бы 9000 qilinglar, нахуй подписка bosmayapsizlar. U O 9000 bo'ldi. yengilab borgan demak ham. Emotsiya ko'rsating, oka. Qanaqa emotsiya? 16 soatdan beri hayotda yurgan boladan emotsiya so'rayapsizmi? O'zingiz emotsiya qilib bering. Ha? O'zingiz emotsiya qilib bering. O'laman. Emotsiya qilayotgan joyimda o'lib qolaman. Mana shu yerda 10 mingta qilsa bo'ladi подписчикni. Yo'li borda, aytmaymiz. 50 ming qilib beraylik подписка. Kechanga o'xshaydi. Ha. Voy voy. Kim qilgan ekan? Keyin отпискада kardinal qilgan. Kim qiladi boshqa? Kardinal как раз o'sha vaqt Buxorodan kelayotgan bo'lgan-ku. Vaqt cho'zilsin deganda 12 mingta, 13 mingta Man qilmadim, man qilmadim, man boshqa. Mana hozir aytdimi, yo'li bordi. Yo'q, u без накрутка hozir qilsa bo'ladi. Qanday? Bo'ladi. U aktiv zo'r. Mana shu yerda men javob beraman, mingta odam подписка bosmagan. Bilaman. Aytmaymiz deb. 70-75 kelganlar nima nima? Navoiy 4-maktab sizlarda bering. Просмотр ko'rmaymizmi bir? Ko'ring qani. Bila bolalar tez charchaganmiz. Shuning uchun uzr ozgina. Bir kekirib yuboryapman ham gudash. Shu yerdan ko'rasizmi? Ha, ana unga bosing. Kiring ichiga, kiring, kiring. Yo'q, plus bosing. Ha. Analitikaga o'ting. Закрыть. Analitika, analitika. 50 000. Ha, нормальный. 9000 просмотр da to'g'ri. U 10 mingtaga Ko'tarilmasdan turibdi degani. Bundan ortiq bo'lmaydi 10 mingtalik kanalga. YouTube o'zi yo'l qo'ymaydi. Rostdan. YouTube o'zi katta dastur bermaydi. Bittada. Yo'q, Yo'q, подписчик kam hali. YouTube hozir хует qilyapti, хует qilgan. Bu dalbiblar qayerdan buncha odam olib kirib olyapti birdansiga. Shunaqa deydi. 3-4 kundan ancha 200 ming bo'lsa kerak. 3-4 kundan keyin ko'tarilib o'zi yo'qolib ketadi. Просмотр olib turadi bu. Yo, просмотр olib turaveradi, keyin дальше qilish kerakda uning uchun. San aytayotgandek bo'lib ketish uchun. O'zi qilmasdan bitta streamni ish ulab olmaydi. Men ham shunaqa daho o'ylaganman. Hech bo'lib bo'lmagan. Qilish kerakda. Qilmasa agar o'lib ketadi bu. Mana kardinal Toshkentga bormagan motivatsiya berib keldi-ku. Bitta qilib qilsangiz foydasi yo'q. Ha? Hayotda nima bo'layotganlarni. Yo'q, ukajon, men charchaganman, hozir yig'lab yuboraman hozir. Kuchida charchaganman. Hayot zo'r, akalar, hammasi чётки. Savol bermanglar faqat chatda, yig'lab yuborishim mumkin. Aslan brigadga nima? Bular Viktor chiroyli turishini, jonim. Hech kim demaydi hozir bu akkaunt что eng zo'ri. Viktor bilan. Ha. O'z kolleksiya necha bo'libdi ekan? Soat necha bo'ldi? Soat 11:30. 2000 qolibdi hali. Блядь. Qiyin. 2000 ni ham hozir, то есть xuddi shunaqa yuzga kerak. Yo'q, bundan ham ko'proq kerak. 3000 lik kerak. 3000. Давай mana shu yusingni kimnidir Telegramida berib yuboraylik. Royal Passmi? Royal Pass. Бля, yusi deb mana уже miyamga o'tirib qoldi yusi degan gap. Ey, бля, yusi, yusi. Royal Passni. Hozir link ham tashlab bo'lmaydi, tushunyapsiz. Бля, Link ham unda nima qo'ymaydi. qilish kerak? Bitta rasm olamiz, 8taga. Ha, shunday qilaylik. Bo'lmasa shuni o'zini ссылка sidagi o'zini kanaliga beraylik. То есть buni описание sida ссылка bor-ku. Profilida shu Telegramga подписка bosib turib. Birinchi kirgan 8 odam eng oson yo'l. Sizlarniki haydaydi keyin sizlarni. O'sha yerdan baribir oladi, то есть shunaqa. Ishlaydi mana bu yerda qo'ysa. Tushuntiring bular, siz qanday nima qiladi? Chat, короче, qaranglar. Mana bu o'zingiz ko'rsating. Manimcha kamera boyagini qildingiz siz. Yo'q, Narsalarni ko'rsating. Yo'q, qo'y, nimadirlar. Короче, qaranglar, profil kirasizlar. Mana ухо дурной profil kirasizlar. Sizlar Profil kirasizlar, ссылка turibdi, Telegram ссылка. Bosasizlar, Telegramga kirasizlar, o'sha yerda O'zi ikkita hozir. ссылка bor, bittasizda, bittasi manda. Да. Ссылка ni bosasizlar, Telegramga kiradi. O'zingiz ham kiryapsiz. Nima charchaganmiz, nima bo'lyapti? O'zingizga aytib, o'zingizga kirgizayapsizmi? Bosasizlar. Keyin kommentariyaga "RP bering" deb yozadi, "RP bering" deb yozadi. Men yutaman keyin. Короче, bolalar, Yo, прикол, Telegramga прикол. nima qilsam? Подписка bosishsin-da, Telegramga подписка bosmaymiz, uni kommentariyaga ana skrinshot qilib tashlab yuborishsin. Nimani? O'sha подписка bosgan Telegramga. Keyin qanday aniqlaydi? O'shandan keyin mana bu hozir boya iPad qildingiz-ku. Ha. Bittasida bossangiz, o'shanga yozamiz Telegramdan, то есть. Ha. O'sha ID U streamsizdan qilinaveradi-da, u bemalol. Strimda deyaptilar. Streamdan. U вообще дважды qiyinda u. Biz streamda qilmaslikni variantlarini ko'ryapmiz hozir. Bular bilmaydi, RP berish qanchalik anavi bir rasmga o мода ber, keyin narigi bola tushunmasa Qachon ID ni yozadi? ID ko'rinmaydi. Yo, nimadir qilmasa bo'lmaydi. Karimdan nima yo'llab olib qanaqadir? Bermaymiz. Nimadir qilaylik, chat, iltimos. Faqat hozir emas, iltimos. Lekin-ku hozirgacha berib bo'lardik-da. Просто irinib o'tiribmiz. Yo'q, твою мать. Bir beramizmi beshtasini shundoq. Shunda berib yuboring, nimadir qiling. Man пиздец bilan shu charchaganmanmi, nima bo'lyapti bilmayman. Mana shu RPni jalab пиздец irinyapman, kimdirga RP bergan. Hozir qarang. Mayli deylik, iPadda rasmga olyapsiz. Bum rasmga olyapsiz. Yo'q, ana odam испариться qilgan. Biz 10 gacha sanaganmiz, tayinlanganmiz. U PUBG kiryapti. Chatga yozyapti. "Oka, IDimni jo'natsam ko'rinmayapti-ku." IDni o'zini yozsa ko'rinmaydi-ku. Shu ham mana bu odam yutuvdimi? Abror şey. Stream o'chdi, брат, давай. YouTube kanalni udalib chiqaramiz hozir. 1000 UC kerak, qayerdan olay? Qayerdan olishni o'zingiz bilasiz-ku, aslan UC jigarim, mana 1 million UC tashlab ber deyapsiz. Bular reklama qilishgacha anavi qilmayapman, lekin RP bergan anavi qilyapman bular. Chat kardinal RPlaring bersinmi, yo men beraymi, aytinglar. Men yomon charchaganman. Yo, Aslan aslan ber, iltimos, yig'lab yuboraman. O'z свет kimdir uzib tursin, ey! Odamlarga farqi yo'q, лишь бы RP bersin, bo'ldi. Похуй, ikki o'yindan bitta beraveraman. Ana shu bola boydan beri shu мода bergan bolamiz nimadir deb yozyapti, o'qing chiqani. Aslam aka, 20 millionta bo'lsangiz, Aslxon Aslxon olib kelasizmi? Ha, нормально, нормально, нормально. Yaxshisizlar o'zi. Kompyuter qo'yibdi, ha? Kardinal bilan charchatib qo'ydi harami 1 million UC, yo'q твою мать. Umrimda charchamaganman. Даже yiroq darsa ham kayf qilib dedi, ishoning. Knopka bosib charchab qoldik. Да, bitta rasm olamiz. 5 taga beramiz. O'sha IDga. Vaqt cho'zilsa RPga RP qo'shilib ketyapti. Bu YouTube kanalda anavi, если что. Ko'p stream qilib bo'lmaydi. Har 15 minutda RP qo'shilib ketaveradi. Kallada.